Obyektda nima gap? Obyektda mana bizni чудо chaynagimizda chay qaynadi. Xo'p, shunday ushlasam, bunda qaynagan suv tushadi. Bunda tayyor chay tushadi. Choylar bor, joylar bor deydi. Endi стройка bo'lgani uchun ozgina chang pang. Xullas, men nima ish qildim bugun? Shunaqasiga aylanasiga mehmonjonlarga jay qildimda. Ishlagan bolalar kelib, tap tup o'tirib, chayni ichib, mana uni jasadim, buni jasadim, buni jasadim. Вешалка bor, yana bitta вешалка bor. Xullas, bu obyektda olingan, buzib o'rniga uy solish kerak. Vaqtincha bizga кухня bu. Shunaqa gaplar. Xurshid keldi, Xurshidga обед keldi. Xurshidni videoga olayinmi yo olmayinmi? Bemalol deydi Xurshid. Ma, xullas, обед shunaqa uchta narsa olib keladi. Турецкий кухня dagi va shunaqa. Tozalash, уровень tekislash ishlari. Xudo xohlasa, ertaga nasib bo'lsa bitirmoqchimiz. iPhone ko'targan bolalar сила deb. Bularni hammasida iPhone. Bunda ham iPhone, bunda ham iPhone. iPhone yo'q endi chiqadi bu yoqqa. Xudo xohlasa, quyosh chiqdi. Kechasi suv muzlaydi. Kunduzi kuni quyosh chiqadi, shunaqa gaplar. Qalay jasab qo'yibmiz stol stullar, bir ko'rchi. Zin aka. Qalay? Qalay, сонун bu? Ya. O'zingni YouTube'da ko'rasan, biroq aytib qo'yay. Shunaqa gaplar. Mayli. Tomoq ichadi, tomoq. Ha, yoqimli ishtaha.